Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan Epic Noob. Hozir qo'rqinchli Sidni ko'rsataman. Undan oldin like va obuna bosib qo'ying, iltimos. Qani, boshladik. Sidga "qo'rqinchli qishloq" deb yozasizlar. Mana, ko'rvanglar. Keyin "Create World" yozasizlar. Qarasalaring, qishloqda oldidasizlar. Video hech qayerda kesilgani yo'q. Hammasi yaxshi, mana. 100% ishlaydi. Ko'rmaslar mumkin. Mana, temirchini uyidagi narsalarni ko'rsataman. Men o'zim qurib qo'ymaganman bu yerlarda. Mana sandig'ida, mana, egar, egar qarang, egar, olma, temir, kelayotgan, keyin 3 ta olma yana. Ko'rdilaringmi? Yaxshigina qishloq. Mana, chekkalarda o'rmon bor, suvlar bor. Mana. 100% ishlaydi. Hozir yozib ko'ring. Video yoqqan bo'lsa, like, подписка bosib qo'ying, iltimos. 200 taga ozgina qoldik. Maqsad 200 ta bo'lish.